Hamiga salom do'stlar. Bugun Data o'quv markazida PHP dasturlash kurslarimizda chuqurlashtirilgan PHP dasturlash kurslariga o'tish uchun imtihon jarayoni bo'lib o'tyapti. Hozir o'quvchilarning va ustozning fikrlarini bir olamiz. Qani, ketdik. Azərbaycanda oxucularımız birinci baskışta, yani PHP dasturlaş birinci baskışımızda özləşdirilən bilimləri təksirib durmuş. İkinci baskış çuqurlaşdırılan PHP üçün sərləş imtihanları olub durdu. Tapşırıqlar verilən malların hamısına hərəkət olub durdular. Axır nəticəni görəmiz. Hazır oxucularga qanaqa vəzifə verilən ikinci baskışdan ötüş üçün? Oxuculara PHP-də baza bilən işləş boyunca tapşırıqlar verilən türlü xil. Bu vəzifə o'sha ötülən mövzulardan kelib çıxıb verilən, doğru? 2 ay davamında ötülən mövzuları ümumiləşdirib tapşırıq verilən, yəni baza bilən işləş boyunca. Hazır oxucularsından sual sorarsınız, onlara yardım verəsizmi yoki yoxmu? Qismən. Qismən yardım verilədi bəlkə, doğrumu? Bu ikinci baskışa ötə olmasa oxucularga nə olar? Əgər kursdan ötə almasa, başqa kurslar tövsiyə edilədi, ya ki, şu kursunu başqatıdan mükəmməl öyrəniş tövsiyə edilədi. Hazır oxucuların hə, biraz fikirlərini bilib olamız. Rəhmət. Getdik, oxucuların fikirlərini hazır bilib olamız. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Özünüzü tanıştırsanız. Mən Rahmanova, Gözəlxan. Gözəlxan. Hazır PHP ikinci baskışa ötüş üçün imtihan bölüyotgan ekan. Qanaqa bölüyotgan imtihan? Zor, həyəcan var. Həyəcan var. Qiynalmayapsınız imtihanda? Yox. Hozir ko'ryapman, kodlarni birin-birin bittalab yozib chiqyapsiz. Qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. Kod yozayotgan paytingizda sizga boshqa joydan copyright stavit qilish mumkinmi hozir? Yo'q. Bittalab yozib chiqish kerak. Ha. Bittalab yozib chiqish kerak. Sizga omad. Hozir vaqt chegaralanganmi siz uchun? Vaqt cheklovi bormi? Bor. Bor. Qancha vaqt belgilangan sizga? 3 soat menimcha. 3 soat davomida yozib bo'lishingiz kerak. Ha, xo'p, chalg'imaymiz. Omad. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz. Avazbekman. Azbek, qanaqa bo'lyapti imtihon? Zo'r. O'rtog'ingizdan ko'chirib, yoq-yoqdan ko'chirmayapsizmi hozir? Yo'q. O'zingiz yozyapsiz, to'g'rimi? Hozir 3 soat vaqt belgilangan ekan. Bu kodning qancha qismini yozib bo'ldingiz? 80%. 80% uje allaqachon bo'ldingiz, to'g'rimi? Ha. Ajoyib, omad, chalg'imaymiz. Birinchi bo'lasizmi yoki oxirgimi? Bilmasam, endi omad. Omadga qaraydi, xo'p, omad tilaymiz unda. Darsni davom etamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz. Bunyod Ro'zman. Bunyodbek, xo'p, allaqachon kod yozishni boshlabsiz. PHP dasturlash tili qiyin bo'lmayaptimi? Yo'q. Yo'q, qiyin bo'lmayapti. 2 oy davomida o'rgan bilimlaringizni ishlata olyapsizmi yoki yo'qmi? Ishlatyapman. Ishlatyapsiz, to'g'rimi? Ha. Vaqtida qilib bo'lishga urinasizmi? Ha. Ulgurasiz. Xo'p, unda omad. Xo'p, o'quvchilarimiz hozir ekranda berilgan qolip bo'yicha o'z vazifalarini bajarishyapti. Bundan tashqari doskada ham ustozimiz tushuntirib berib ketganlar. Bu kimlar uchundir tushunarsiz bo'lishi mumkin, lekin dasturchilarimiz albatta tushunishadi. Ularning vazifasini biroz tushunish harakat qilib ko'ramiz. Baza danlik, ular ma'lumotlarini qoldirish uchun platforma kodlarini yozishlari kerak ekan. Xo'p, agar to'g'ri tushuntira olgan bo'lsam, davom qilamiz. Endi biz tinchgina xonani tark etamiz. O'quvchilarni esa imtihonlarda omad tilab qolamiz. Bo'ldi.